Do'stlar, Lux Estate jamoasi sizlar bilan bugun Sergeli 6A da joylashgan China House'damiz. Hamma bilgan China House. Xo'p, bugun bu yerda biz obunachilarimizdan tushgan takliflarga ko'ra, Sergeli 6A da joylashgan uylaringiz bormi degan obunachilarimiz ko'p bo'ldi. Bugun sizlar bilan China House'ga uylarimizni ko'rib, ularni qanaqa qurilgan, qayerda joylashgan, полный sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Kuzating. Ketdik. Do'stlar, China House новостройка miz ikkinchi joyimizda bo'ladi. Shu arkadan kirib kiriladi. Bu yoqda o'zgarish metro 300 metr joylashgan. Birinchi liniya yo'l yuzi moshina Sergeli moshina bozori orqasida joylashgan новостройка miz. Lux Estate obunachilarimiz, qadrli do'stlar, bu новостройка mizda 53 kvadrat metrdan 150 kvadrat metrgacha uylarimiz mavjud. Bir xonadan uch xonalargacha tortib, ko'rib turganingizdek, bolalar maydonchasi, yashil maskan, moshinalar avtoturargohi joylashgan. Ko'rib turganingizdek, xullas, akalar bosib yuboradigan joyi. Shunaqa новостройка lar nasib qilsin deganlar bitta layk bosib qo'yasizlar. China House'imizda uy qidirayotganlar, shu новостройка mizda uy qidirayotganlar kimga qiziq bo'lsa, 90 kodi bilan 930 49 46, 97 kodi bilan 137 12 19 raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar. Uylarimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Sog' bo'linglar, Lux O'zbekiston sizlar bilan birga.